O'zbekiston havayollarining aviakassalaridan oldik ishonchlidi Toshkentga. Xudo xolasa bugun 11 da uchamiz O'zbekistonga. Bugun 4 ta reys bo'lyapti ekan, ikkita Samarqand, ikkita Toshkent. Aha. Siz olganingiz charter reysmi yoki oddiy reysga bilet olganmisiz? Oddiy reysga bizardik, oddiy reysga uchamiz Xudo xolasa. Mana bizda samolyot O'zbekiston havayollari 2020 yil. Sumkalar yüklayapti. Vnukovo aeroportida turib biz mana shu videorolik Bo'rilar makoni kanal admini qilishbek akamiz so'raganlar uchun mana biz aeroportga ham keldik. Hech qanday bir videorolikka tayangan holda emas, balki to'g'ridan to'g'ri aeroportga o'zimiz kelib videorolik olib sizlarga ko'rsatishga qaror qildik do'stlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar, kanalimiz obunachilari va musofir yurtlarda yurgan mening musulmon birodarlarim, jigarlarim. Kanalimizga xush kelibsizlar, sizlardan har doimgidek Qilichbek. Hurmatli do'stlar, va nihoyat mana oktyabr oyiga ham kirib keldik. Juda ham ko'plab insonlar ko'plab yangiliklarni intizorlik bilan kutayotgandi. Mana bugungi videorolikimizda sizlarga kerakli ma'lumotlarni barchasini yetkazamiz. Hurmatli do'stlar, xabarlaringiz bo'lsin. Oktyabr oyidan boshlab O'zbekiston barcha chegaralarini ochib yubordi. Va undan tashqari O'zbekiston havo yo'llari Rossiya-O'zbekiston samolyot reyslarini qaytadan tiklab yubordi. Xabarlaringiz bo'lsin. 1-oktyabrdan 30-oktyabrgacha daji kuniga 2-3 samolyot reyslari bor Vohaga va Vodiga. Va undan tashqari hurmatli do'stlar, bugungi videoroliklarimizda qanday xabarlarni bilib olishlaringiz mumkin? O'zbekiston chegaralarini ochdi, lekin qaysi davlatlar haligacha chegarasini ochgani yo'q. Bundan keyin sizlar Rossiyadan O'zbekistonga oddiy taksilar orqali yoki yo'l mashina orqali keta olasizlarmi yo'qmi? Va undan tashqari hurmatli do'stlar, bilet narxlari qancha bo'lyapti? Mana shular haqida batafsil bilib olishlaringiz mumkin. Kuni kecha 1-oktyabr kuni men Moskvadagi shogirdlarimni Vnukovo aeroportiga jo'natdim. U joydagi holatlarni o'rganib, poli videoroliklarini jo'natgan, yuqoridagi videoroliklarni ham ko'rdilaringiz. Hozir barchasini sizlarga qo'yib beraman, hurmatli do'stlar. Albatta, biz sizlar uchun xizmat qilmoqdamiz, biz sizlar uchun harakat qilyapmiz. Sababi, hurmatli do'stlar, sizlar ishda bo'lishlaringiz mumkin, uyda bo'lishlaringiz mumkin, ko'chaga chiqishga vaqtlaringiz bo'lmashi mumkin. O'shani biz hisobini olgan holda prямой shogirdlarimizni Vnukovo aeroportiga jo'natib, poli holatlarni nima bo'lyapti, nima qo'yapti, bilet narxlari qancha, kuniga nechtadan reys bo'lyapti, mana shularni bilib videoroliklarni sizlarga taqdim etyapmiz. Albatta, hurmatli do'stlar, sizlar arzimagan narsani qilsalaringiz bo'ldi buni evaziga. Albatta, ushbu videoroliklarimizdagi xabarlarni, ma'lumotlarni qolgan vatandoshlarimiz ko'rib xabar topishlik uchun Telegram, WhatsApp gruppalariga tarqatsalaringiz bas. Va undan tashqari hurmatli do'stlar, har doimgidek bir insonni xursand qilishlikni, poddeshkani, qo'llab-quvvatlashlikni savobni katta kichigi bo'lmaydi. Ushbu videoroliklarimizga maksimal darajada bittadan like bosib qo'ying sizlar. Shuni o'zi bizga yetarli. Agar like bosgan bo'lsalaringiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin, qo'llaringiz dard ko'rmasin deb yuqoridagi videoroliklarni sizlarga qo'yib beraman. Ana undan keyin barcha ma'lumotlarni sizlarga taqdim etaman. Qaytgancha hurmatli do'stlar, Safar TV shogirdimizning kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Kanalining silkasi birinchi kommentariyada turibdi. Marhamat do'stlar, videoroliklarni tomosha qilishingiz mumkin. Hammaga salom do'stlar, mana hozir biz Vnukovo aeroportida turibmiz. Mana shu videorolik Bo'rilar makoni kanal admini qilishbek akamiz so'raganlar uchun mana biz aeroportga ham keldik. Hech qanday bir videorolikka tayangan holda emas, balki to'g'ridan to'g'ri aeroportga o'zimiz kelib videorolik olib sizlarga ko'rsatishga qaror qildik do'stlar. Shu bilan birgalikda mana shu Bo'rilar makoni kanali va Safar TV kanaliga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, mana shunday bir yangiliklarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar do'stlar. Qani unda o'zlar aeroport ichiga kiramiz, nima gap so'z bo'lyapti, hammasini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz do'stlar. Qani unda ketdik. Mana shunday bir toza tiniq kash HD kashisida hozir sizlarga hammasini ko'rsatib, to'liq tushuntirib, nima gap so'z bo'lyapti, hammasini hozir ko'rib bilasizlar. Albatta, aeroportda odamlar juda ko'p, juda ketayotgan odamlar. Bugun 1-oktyabr do'stlar, O'zbekistonga reys bor ekan. Hozir hammasini ko'rib, qanday bilet olishgan, nima qilishgan, hammasini qo'ldan kelgancha aytib, ko'rsatib borishga harakat qilamiz. O'sha uchun hozir biron kishini ko'ramiz, ushlaymiz, intervyu olamiz albatta. Qanday qilib bilet olishganlar haqida so'raymiz. Tepalarda ham odamlar juda ko'p ekan do'stlar, bemalol ko'rishlaring mumkin. 30650 ga bu O'zbekiston havo yo'llarining aviakassalaridan oldik ishonchlidi Toshkentga. Xudo xolasa bugun 11 da uchamiz O'zbekistonga. Bugun 4 ta reys bo'lyapti ekan, ikkita Samarqand, ikkita Toshkent. Aha. Siz olganingiz charter reysmi yoki oddiy reysga bilet olganmisiz? Oddiy reysga bizardik, oddiy reysga uchamiz Xudo xolasa.
Dostlar, bugungi video roligimizni hamkori Avalon LTD nuqta sayti. Albatta, bu sayt orqali biz hozirgi paytda o'zimizning investitsiyalarimizni qilmoqdamiz va bizga foyda bermoqda va sizlarga ham tavsiya qilamiz. Albatta, ishonchli va garantiyali addushi gazini bosinglar. Dostlar, mana ko'rganlaringizdek biz o'zimizning pullarimizni qo'yganmiz. Albatta, bir haftalik qilib 7000 rubl. Hurmatli do'stlar, xudo xolasa bir haftadan keyin yechib olamiz. Albatta, bu pulning ustiga yana pul qo'shiladi. Bu hech qanaqa qimor yoki stavka emas, shunchaki onlayn bank. Agar yoqqan bo'lsa, bemalol opisaniyada silkasi turibdi, o'tib registratsiya qilishingiz mumkin. Do'stlar, albatta biz hech qanday bir YouTube'dagi, internet tarmoqidagi bir ma'lumotlarga tayangan holda emas, balki shaxsan o'zimiz kelib video rolik qilib, sizlarga hammasini ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qilyapmiz. Odam juda ko'p. 1-oktyabr do'stlar, bemalol hozir. Mana biz samolyot O'zbekiston havo yo'llari. Bugun 1-oktyabr 2020-yil. Sumkalar yuklayapti. Bir soatdan keyin uchib ketamiz, xudo xolosa. Toshkentga. Bu yerlarda ko'p hajmda ketganlar, mana bu tarafdan kibor. Bu yerlarda hamma taxlab yotdi. Ko'ramiz, hozir ko'rib chiqdim tablolarni desizlar. Bugun 2 Toshkentga reys bor ekan. Toshkentga 2 reys bo'ladi, Samarqandga 2 reys bo'layapti ekan. Albatta bular charter reys, hali oddiy reys deyishmayapti. Endi qanday charter reys? Odamlardan so'rashdim, odamlar o'zlari ham aytishyaptiki, bilmaymiz. Shu biz 30 ming rublga bilet olganmiz. Bilet charter reysmi yoki oddiy reysmi? Glavniy ular aeroportdan, Domodedovo, mana shu Vnukovo aeroportda o'zidan bilet sotib olishingiz mumkin. Do'stlar, mana shu yerdan biletlar olinayapti. 30300 rubldanmi, shunday deyishdi. Bemalol kelib aeroportni o'zidan biletlarni olishingiz mumkin. Hozircha Vnukovo aeroportda bugunga shunaqa gaplar do'stlar. Mana do'stlar, shunaqa Vnukovo aeroportidan tashqariga chiqdik. To'g'risi ichkarida juda ko'p odamlar video olishga qo'yishmadi, lekin shu bilan birgalikda bir narsaga to'g'ri sayron qoldim. Juda ko'p minglab odamlar ketishyapti. Reyslar juda ko'p bo'layapti O'zbekistonga. Ayniqsa hech qanday bir muammosiz, agar siz ketmoqchi bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri aeroportga kelasiz. Vnukovo aeroporti yoki Domodedovo aeroportiga kelasiz, biletlarni olasiz. Boya aytib o'tganimdek, daje kecha olishgan odamlar bugun uchib ketishyapti. Ketish hozir ketish bo'yicha hech qanday muammo yo'q, hech qanday muammosiz bemalol O'zbekistonga keta olasiz do'stlar. Yana shu bilan birgalikda juda ko'pchilik kelish haqida so'rashibdi-da, O'zbekistondan, Tojikistondan Rossiyaga kelish haqida. Do'stlar, hozircha hech kim aniq ma'lumot ayta olmayapti, kelishlar qachon ochiladi. Lekin odamlar kelishyapti. Agar bilgan, eshitgan bo'lsalaring, faqat grajdanin Rossiya va Vyetnam jinsiyasi borlar Rossiyaga hozir kelishyapti charter reyslar orqali. O'shalarni ichiga qo'shilib, shapkasini berib 15 ming, 20 ming rubl yana qo'shimcha pullar berib kelishyapti odamlar. Lekin bunday ochiqdan-ochiq charter reyslar yoki bir oddiy reyslar O'zbekiston, Tojikistondan Rossiyaga bo'lmayapti do'stlar. O'ylaymanki, video rolik sizga yoqdi, albatta video rolikka boy aytib o'tganimdek bir dona like qo'yasiz va kanallarga obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Mana shunday to'g'ridan-to'g'ri aeroportdan video roliklarni ko'rib borishda davom eting do'stlar. Xayr sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana hurmatli do'stlar, hurmatli vatandoshlar, video roliklarni ham ko'rdilaringiz, ko'rganlaringizdek Vnukovo aeroportda qanday holat bo'layotgan. Albatta, hurmatli do'stlar, qo'limizdan kelguncha yana shogirdlarimizni Vnukovo aeroportiga jo'natamiz. Qanday holat bo'lyapti, kundan-kunga bilet tushyapti ekan, o'shalarni ham video roliklarini olib bizga jo'natadi, biz esa sizlarga taqdim etaveramiz. Albatta, bizning shogirdlar ham qo'lidan kelguncha vaqtlarini ajratib, sizlar uchun mana shunday aeroportlarga borib, sveji-sveji xabarlarni olib jo'nataveradi do'stlar, biz esa sizlarga taqdim etaveramiz. Albatta, hurmatli do'stlar, boya videorolik davomida eshitgan bo'lsalaringiz, 30300 rubl mana shu bilet narxi bo'layapti ekan. Kuni kecha masalan 30 ming rubl bo'layotgan bo'lsa, bugun 28 mingga ham tushyapti. Ertan indin yana tushadi, hurmatli do'stlar. Albatta, video roliklar davomida sizlarga birma-bir ko'rsatib boraveramiz.
Albatta hurmatli do'stlar, sizlar bemalol kanallarimizga obuna bo'lsalaringiz, shogirdimizning kanaliga ham obuna bo'lsalaringiz, uyingizda o'tirgan joyingizda, yo bo'lmasam ko'cha kuyda, ish joyingizda ham shunday videoroliklarimizni ko'rib xabar topib turishlaringiz mumkin. Aeroportda nimalar bo'lyapti? Biz qo'limizdan kelguncha sizlarga to'chin-to'chni xabarlarni yetkazamiz. Va undan tashqari mana birinchi videorolikda sal odamlar uyaldi, keyingi videorolikda albatta qo'lli odamlardan ham suhbat qilib nimalar bo'layapti, nimalar qo'yapti, hammasini sizlarga yetkazib turamiz videolar orqali. Va undan tashqari hurmatli do'stlar, mana shu Rossiyaning boshqa bir territoriyasida yashayotgan, ishlayotgan, boshqa shaharlarda ishlab yurgan hamyurtlarimizga ochiqdan-ochiq aytmoqchiman, men dangalni. Do'stlar, prямой Vnukovo aeroportiga boringlar, kuniga 4 ta 5 tadan samolyot reysi bor. Bugun bilet olsalaringiz, testga topshirasizlar, test javobi chiqqandan keyin ertangi kuni bemalol uchib ketaverasizlar. Umuman problema yo'q. Bilet narxi xudo xolasa tushib ham boryapti. Undan tashqari 3-ta 4-ta rossiyalik kompaniyalar qatnayapti. O'zbekiston havo yo'llari qatnayapti. Raqobat kuchaygan sayi uje pastga qarab tushib ketyapti, hurmatli do'stlar, bilet narxi. Va undan tashqari avvalgidek odamlar to'polon, ur-sur, o'chirtoqvo, yugur-yugur, baqir-chaqir yoki o'rtakash laqatronlar yo'q. Aviakassaga borasiz, olasiz. Bo'ldi. Umuman no problema bundan buyog'i. Chunki uje samolyotlar to'lmayapti. O avvalgidek oyog'ini tirab olib narx-navoni qo'yib turadi yoki o'rtakashlar tiqilib turadi. Unaqa holatdan chiqib ketib bo'lgan. Albatta hurmatli do'stlar, biznes reys bo'ladimi yoki charterni reys yo'q bo'ldi uje yoki bir tijoriy reys bo'ladimi, nima bo'lgan taqdirda ham reyslar ochildi. Agar kimda-kim uyga ketmoqchi bo'lsa, marhamat O'zbekistonga ketishi mumkin. Ana undan tashqari yana bir narsalarni aytadigan bo'lsak, 1-oktyabrdan boshlab O'zbekiston chegaralarini ochdi hurmatli do'stlar. Bu xabarlar Telegram kanallardan, ba'zi bir ijtimoiy tarmoqlardan tarqaldi. Haqiqatan chegaralar ochilgan rost. Qirg'iziston chegaralari ochilgan, Brekta chegaralar yopiq edi, ular ham ochilib ketdi. Tojikiston chegaralari ochilib ketgan, lekin ba'zi bir Sirdaryo bilan Toshkent, Qozog'iston chegaralari bor edi, bilasizlar. Yallama, Voxokaza shunga o'xshagan Qoplonbek chegaralar bor edi Sirdaryoda, Toshkentda. O'shalar haligacha nimagadir ochilmayapti. Lekin ular ham bir necha kunlarda ochiladi degan xabar bor. Lekin o'sha chegaralar ochilmagandan keyin albatta sizlar ham Rossiyadan mana shu O'zbekistonga keta olmaysizlar taksilar orqali. Va undan tashqari O'zbekiston chegaralarini ochdi. O'zbekiston havo yo'llarini ochib qo'ygan, lekin Rossiya qabul qilmayapti. Ya'ni Qirg'iziston bilan ochib qo'ygan, Tojikistonga hali yo'q. Tojikiston ham через посольство orqali ketishi mumkin Tojikiston fuqarolar. Qirg'iziston va boshqa bir shaharlarga, davlatlarga ochib qo'ygan, lekin imini O'zbekistonga ochgani yo'q haligacha. Chunki hali tayyor emasmiz O'zbekiston bilan bordi-keldi qilishlikka deyapti. Lekin tez orada ochib yuboradi. Chunki iqtisodiy tomondan katta muammoga uchrab qolishi mumkin. Chunki ularga ishchi kerak. Bizniklar esa bilasizlar qanday ishlashini, yorib tashlaydi, bir kishi, uch kishi ishini qiladi. Ruskiylar esa pakurim, 5 minutdan keyin bilasizlar. O'shaning uchun tez orada ochib yuboradi. Hech qachon xavotirlanmang sizlar. Demak, hurmatli do'stlar, bugungi videoroliklarim shulardan iborat edi. Albatta, hurmatli do'stlar, videorolikning oxirida sizlarga tavsiyalarim, Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Telegram kanalim silkasi birinchi kommentariyada bo'ladi. Va undan tashqari hurmatli do'stlar, agar sizlarda Instagramlaringiz bo'lsa, bizning Instagramga o'tib, obuna bo'lib qo'yishlikni unutmaysizlar. Instagramim Qilichbek official. Albatta hurmatli do'stlar, meni qo'llab-quvvatlab kelayotgan obunachilarimga har doim qo'lim ko'ksimda, Alloh rozi bo'lsin sizlardan va har doim men bilan birga bo'lganlaringizdan men juda ham xursandman. Men esa sizlarga toza-toza dolzab videoroliklarni hammasini taqdim etishlikda davom etaman. Videorolikning oxirida esa mana bu ikkita videoni sizlarga ko'rishlikni tavsiya qilaman. Ustiga bosgan holda bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin va albatta kanalimizga mehmon bo'lsalaringiz kanalimizga obuna bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishlik uchun esa bilasizlar, yumaloq logotipni ustiga bosing, sizlarni kanalimizga olib kirib ketadi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xayr.